Orqasiga boradi. Hey, hey, keling, keling. 1 dan 100gacha son ayting. Son, 1 dan 100gacha uqtirgan soningiz. Son ayting, 1 dan 100gacha. 1. Sizni imkoniyat. 1 mi? 50 pul sizga oling. Xohlagan tarafingizdan sanang. Qani, ketdi. Jigarimizda imkoniyat, qaranglar, hozir jigarimizda agar homiylarimizga подписка bosgan bo'lsalar, ushbu 20 millionni beramiz. Yoki oxirgi 10 ta videoda хотя бы 3 ta donasiga like bosgan bo'lsalar, 100 dollar beramiz. Hozir bizda ajoyib aksiya, do'stlar. Hozir bizda 10 mingta живой o'zbek obunachini atiga 250 ming so'mga o'tkazib beramiz. Kimga jonli obunachi kerak bo'lsa, Temur bratga murojaat qilinglar. Biz 50. O, 10 ming so'm gap bo'lishi mumkin emas. Qarang, sizda ajoyib imkoniyat. Agar Temur bratga подписка, Temur brat подписка bosgan homiylarga подписка bosgan bo'lsangiz, 20 million. Oxirgi 10 ta videomizda хотя бы 3 donasiga like bosgan bo'lsangiz, 100 dollar. Telegram kanalimizga подписка bosgan bo'lsangiz, 500 ming, istoriyamizdan ko'rgan bo'lsangiz, 500 ming. Jami miqdorda u yoq bu yoq 25 million pul ishlab olish imkoniyati bor sizda. Yo'q, bor. Qilinganmi, yo'qmi? Joningiz sog' bo'lsin, charchamang. Biz qayerdamiz? Chilonzor. Chilonzor Farg'atskiy, joningiz sog' charchamaydi. Do'stlar, qaranglar, shu imkoniyat albatta sizlarda bor. Kelsizlar, keyingi ishtirokchi bo'lishinglar mumkin. Shuning uchun ko'rib turgan videolarga like bosinglar va homiylarimizga подписка bosmaganlar, подписка bosishda esdan chiqarmanglar. Qani go.